Endi bu suratni kecha internetda tanishgan go'zal qizga yuboramiz. 200 dollar bermasang, suratingni yaqinlaringga yuborib sharmanda qilaman. Voy firibgar. Endi nima qilsam ekan? Yaxshisi, ichki ishlar bo'limiga xabar beraman. Xuddi mana shunga o'xshash holat Qarshi shahrida yashovchi erkak bilan sodir bo'ldi. Eng qizig'i, uni internetda qiz bo'laman deb aldagan profil egasi aslida erkak kishi bo'lib chiqdi. Qarshi shahrida yashovchi erkak ichki ishlar bo'limining 102 xizmatiga murojaat qilib, Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali o'zini Nargiza deb tanishtirgan qiz bilan tanishib qolganligi, bir-birlariga o'zlarining suratlarini yuborganligini ma'lum qiladi. O'rganishlar davomida o'zini Nargiza deb tanishtirgan shaxs aslida erkak bo'lib chiqdi. U boshqa qizlarga tegishli rasm va videolarni yuborib, ayol nomidan foydalanib, Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali erkaklarni aldab kelgan. Plastik kartasiga jami 6 million so'm pullarni tashlab olganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan Mirishkor tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, shu o'rinda eslatma, o'zingiz va oilangiz haqidagi shaxsiy ma'lumotlaringizni begona shaxslarga ma'lum qilmang. Agar bunday holatlarga tushib qolsangiz, zudlik bilan huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qiling.